sog'lig'ida muammo yuzaga kelib, uni to'g'rilash uchun harakat qilayotganlarga muqobil variantlarni O'zbekistonda ham yaratish kerak degan fikr olg'a surilyapti. Buning uchun sifatli ta'lim olgan, pulga o'qishga kirmagan, o'z vaqtida o'qishga borib ilm olgan va amaliyotni joyiga qo'ygan shifokorlar albatta zarur. Bu borada kelajakni ishonib topshirsa bo'ladigan yaxshi mutaxassislar ham bor. Masalan, navbatdagi mavzu qahramoni yosh nevrolog. U Singapurda o'tkazilgan xalqaro konferensiyada eng yosh izlanuvchan olim nominatsiyasida g'oliblikni qo'lga kiritgan. Statistikaga qaraydigan bo'lsak, asosan aqliy mehnat bilan shug'ullanuvchi kam harakatli insonlar insult kasalligiga chalinadi. Yer yuzidagi eng ko'p o'lim holati ham aynan ushbu kasallik ortidan. Kasallik bilan kurashayotgan bemorlarni davolashda shifokordan ziraklik va aniqlik talab etiladi. Akademik Majidov nomidagi Neuromedsers klinikasida ish olib boraman. Klinikamiz Toshkent pediatriya tibbiyot instituti bazasi hisoblangan sababli bu yerda biz ham talabalarga ilm beramiz va shu qatorda o'z amaliyotimiz bilan xalqimizga sifatli xizmat ko'rsatamiz. O'z ilmiy ishlarimiz bilan grant asosida kongresslarda qatnashib, mukofotlar olib keldik. Yosh olim Fransiya, Rossiya, Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya kabi davlatlarda amaliyotda bo'ldi. Joriy yilda butun jahon insultga qarshi kurash tashkiloti tomonidan Singapurda o'tkazilgan kongressda Zafar Abdullayev eng yosh va izlanuvchan olim nominatsiyasiga nosib ko'rildi. Avstriya matbuotida olim faoliyati haqida maqola e'lon qilindi. Quvonarlisi, u xorij mamlakatlarida o'rgangan tajribalarini mamlakatimizda qo'llab, bemorlar dardidan forig' bo'lishi yo'lida samarali mehnat qilmoqda. Bayram oldi, shukuhdamiz. Bayram bo'lishiga qaramasdan biz o'z ishimizni davom ettiramiz. Doimo bemorlar bilan aloqadamiz, qo'ng'iroqlashib turamiz. Bizga xabarlar jo'natishadi, biz javob berish harakat qilamiz qo'ldan kelguncha. Va bayram munosabati bilan O'zbekiston ahlini tabriklayman. Hammaga yangi yil omadli kelsin. Dilobar Asliddin qizi Dilshod Soatov, Asilbek Olimov, Markaziy studiya.